Ассалому алейкум, жалпы эле YouTube көрүүчүлөр, амансыздарбы, туугандар. Бүгүн число 4-февраль 2024-жыл, ноокат мал базарда, туугандар. Ошо сиздерге реалдуу баалар тартып чыгарабыз колдон келишинче. Достор, бирден лайкты басып коюңуздар, комментарийге жазып буюрса. Канчадан болду, ака, ушулар? Ikkovi sotilmadi, mo ikkovi 26 bo'ldi. 26 экөө, а? Канча болду, ака? 71. 71. Тай канча болду? 73. Канча болду, ака, өгүз? Osh qorakam. Канча? 142 bo'ldi ikkitasi. Ha, экөөбү? 142. Qo'ylar shuraychi. Qanchadan bo'ldi, akalar? Nechi pul oldi? Nechi pul oldi qo'ylar? Qanchadan bo'ldi? 13 dan. 13 mingdan. 13 mingdan. Qancha bo'ldi, aka? 9. Ha? 9. 9. 9 ming. Soni qancha bo'ldi? Sotilmay qoldi. Mana yuklab. Qancha bo'ldi, aka? 71. 71. Deydi. Давай, экөөңдөр го. Qancha bo'ldi, aka, soni? Sotilmadi. Sotilmay qoldi. Qancha bo'ldi, tarpoq? Qancha? 49. Qancha bo'ldi, aka, qo'ylar? 23 23 ko'p, ha? 20. Qancha bo'ldi, aka? 12. 12,5. Qanchadan bo'ldi, aka, shular? 83 58. 83 58. Oldi. 83 ming bo'ldi. Ha. Oldidagi 83 ekan, ha? Arkadagi 58. Paketi degan. Qancha bo'ldi, aka? 93. 93. Erkak. Qancha bo'ldi, aka, qo'y? Qancha? 14. Qancha bo'ldi, aka, qo'ylar? Sotilmay qoldi. Qancha bo'ldi, aka, o'giz? 110. 110. Qancha bo'ldi? 110 ming bo'ldi. Yo'q, nolchi? Aka. Sotilmay qoldi. Qancha bo'ldi, aka? 112. 112. Ish. Dostlar, like basinglar, da bir jo'l like bosib qo'yinglar. Qancha bo'ldi, aka, soni? 52. 52. Baykachi. Qancha bo'ldi, aka, o'giz? Sotilmay qoldi. Sotilmay qoldi deydi. Shul yerda bir cho'ng bir o'giz keladi-ku. Buqa. Qancha bo'ldi, aka, o'giz? 200. 200. Yosh qancha ekan? 5 yosh. 5 yosh. 200. Qancha bo'ldi, aka? 130. 130. Qancha bo'ldi? 82,5. 82,5. Qancha bo'ldi? 70. 70. Qancha bo'ldi, aka? Qo'chqorlar. 41 bo'ldi, 15. 15 41 ekan, ha? Yaxshi. Mana bilan ketishversan. Qancha bo'ldi, aka, soni? 95. 95. Qancha bo'ldi, aka, ekovi? Juvi. 97. 97. Shap qancha bo'ldi, taqsir? 52 ming. 52 ming. Канчадан болду ака жууна? Билмей калдым. Общий канча болду? Канча болду ака? Билбейм дейсиз го. Канча болду ака? Сатылбай калды. Сен канча болду ака? 34 миң. 34 миң. Канча болду ака? Сатылбады. Сатылбай калды. Токтоп тур эй. Кайып кетти. Канча болду ака? Канча болду ака? 23 миң. 23. Канча болду ака мына ортодогу? Салам алейкум. Канча болду аба? Канча калдыңыз? 26 200 сом. 26 200. Булчу? 85. 85. Канча болду ака? Сатылбай калды. Булчу ака? Сатылбады ака. Сатылбай калды дейт. Канча кирдим сурасаңыз. 8-16 кылдым. Канча болду? 48. Канча болду аба? А? Канча болду? 50 миң. Канча болду ака? 26,5. 105. 105ке сатылбадыбы? Onasini sotaman. Olaskanmi? Qo'lida ta. Qachon tug'adi u? Канча болду? Канча болду? Сатылбай калды. Канча болду ака? Qancha bo'ldi? Ha? Arzon bo'ldi. 35 ming bo'ldi. 35 миң. Канча болду ака? 110 миң. Qo'rqog'im yo'q. Канча болду мынау? Сатылбады. Сатылбай калды. Канча болду ака? Сатылбай калды. Эмне бүгүн сатылбай калды дегендер көп го. Только эле бүгүн сатылбай калды дегендер көп го, туугандар. Канча болду? Билбейм. Канчадан болду ака? 77 миң болду. 77 миң. Булчу? Канча болду ака? 66. Murat tak Toxtamurat.